Bizda yana bir operatsiyadan keyingi natija. Bemorimizda 2 oy oldin septoplastika, vazotomiya, ikki tomonlama endonazal gamiarotomiya amaliyotini o'tkazganmiz. Ularni asosiy shikoyati burundan yaxshi nafas ololmaslik. 10 yildan ortiq vaqt mobaynida doimiy ravishda burun spreylaridan foydalanib kelganlar. Xo'p, demak, nafas yo'llari mana ochiq turibdi, chig'anoqlar, o'ng yuqori jag' bo'shlig'i mana ochiq turibdi. Demak, bu chap tomonlari, yuqori jag' bo'shlig'i yaxshi, hozir hammasi joyida. Burun to'siqlari o'rtada turibdi, tekis turibdi, tomoqlarigacha ochiq. Nafas olish qiyinlashardi. Keyin umuman nafas ololmay qoldim. Keyin sizni Instagramda topib, shu yerga keldim. Hozir ancha yaxshi, mazza. Rahmat sizga. Operatsiyadan keyin spreyni ishlatdingizmi, yo'qmi hali? Yo'q, umuman ishlatmadim. Undan oldin doimiy foydalangansiz? Doimiy kuniga bitta, ikkita ketardi. Naftizin, Relaksin topilgani ishlatganman. Har kuni bor edi, umuman ko'p edi, nafas olish qiyin edi. Hozir burun bitmayaptimi? Bosh og'rig'i Yo'q. yaxshimi? Zo'r. Xursandmisiz? Xursandman, tavsiya qilaman hammaga, shu yerga kelavering.